Biznesimni juda qiyinchilik bilan boshlaganman, esimda bor. Adamni oldiga keldim, "Ada, zavod ochmoqchiman", dedim. Adam aytdilarki, "O'zingga ishonsang bo'ldi, bolam", deb 450 000 dollar berdilar. Joy topdim, uskunalarni Germaniyadan olib keldim, ammo bir yildan keyin kasal bo'ldim, juda qattiq depressiyaga tushib qoldim. Endi birinchi biznesim. Onam chetdan kuzatib turdilar, "Bolam", dedilar, "Shvetsariyaga jo'natib yuboraman", dedilar. Endi villamiz bor dedi. Bitta ozgina dam olib, o'zimga kelib, kuch to'plab yana Toshkentga keldim. Mehmonxona biznesiga qiziqib yurardim, ammo qayerda boshlash uchun pul kerak. Bobom shuni eshitdilarda, kelib turib, "Man bormanku, bolam", dedilarda, 2 million dollar berdilar. Shu yilni o'zida mehmonxonani ko'tarib, уже odamlarni qabul qilishni boshladik. Ammo baxt uzoqqa cho'zilmadi, qisqa tutashuv bo'ldi, mehmonxona yonib ketdi. "Tadbirkorlik mani peshonamda emas ekan" demay dedimda, Bali orollariga uchib ketdim, o'zimni o'zim topish uchun, qidirish uchun. Orolda yotibman, kechki payt soat 2, telegramimga qo'ng'iroq bo'ldi. Olsam, qaynatam. "Bolam", dedilar, "katta avtosalon ochyapman Toshkentda, lekin uni faqat siz boshqarasiz, sizga ishonaman", dedilar. Juda g'alati bo'lib ketdim, to'g'risi. Bu voqeani nimaga aytyapman? Hayot hech qachon "ma" deb tayyorga berib qo'ymaydi. Harakat qilish kerak, g'ayrat qilish kerak.